Mitingdan foyda bo'ldimi deb kommentariy yozishibdi. Bo'ldi, конечно, derdi. Hattoki 1-2 kun oldin marhuma o'zini osgan deb topildi deb gapirib chiqqan Qalampiruz ham bor haqiqatni gapirib berdi. Ya'ni bu Qalampiruzdagi qizda aytishi bo'yicha videoyimni boshqatdan ko'rib chiqinglar, men tasdiqlandi deb turib gapirmaganman deb aytayapti. Hattoki bu qizda aytishi bo'yicha ashi elchixonadagilar Tashqi ishlar vazirligiga buyruq bergan, bizda o'zini osganligi haqida qog'oz bor. Bo'ldi, bu ish yopildi deb turib buyruq bergan. Tashqi ishlar vazirligi Telegramga post joylashtirganda Qalampiruz buni shunchaki o'qib bergan. Va eng qizig'i, marhumaning tanasidagi jarohatlarni ko'rmagan ekan bu qiz. Rasmlarni ko'rib turib shokka tushyapti. Men ko'rmagan ekanman bu narsalarni deb. Tushunasizlar? Ya'ni katta kanal ekan yoki professional kanal ekan degani hammaning gapiga ishonib ketaverish kerak degani emas. Hattoki videosida 4-fevral deb turib xato gapirib turibdi. Endi hamma ham xato qiladi, bu narsani to'g'ri tushunamiz. Men prosta o'ylantirib qo'ygan savol bor-da. Agar elchixona buyruq bergan bo'lsa, nimaga marhumaning onasi Feruz opani chaqirib turib med ekspertiza javobini berish olmayapti? Savol. Hattoki men o'tganda eshitib qoldim. Qanaqadir dokument bo'lmagunchami yoki jinoiy ish yopilmagunchami yoki med ekspertiza javobi chiqmaguncha marhumani O'zbekistonga yuborish mumkin emas ekan-da, eng qizig'i. Bular qanday qilib, qanaqa yo'l bilan O'zbekistonga yuborishgan, men вообще hayron qolyapman. Keyin masalan, ikkinchidan Koreyaning politsiyalari marhuma Nozima o'zini osgan ro'molini topib berish olmayapti ekan. Agar haqiqatdan qiz o'zini osgan bo'lganda edi, ro'mol eng kerakli ashyoviy dalil bo'lishi kerak emasmidi deyapman-da. Xolos bu yerda erga shubhali bo'lgan holatlar juda ham ko'pda. Вот тем более mana dalil o'ziga 700 ga yaqin video rolik yetib ketdi. Bularni o'rganib chiqishga vaqt kerak deyapti. Tushunasizlar? 700 ta video rolikni o'rganib chiqguncha xohlamasak ozgina vaqt kerak bo'ladi. Prosta sabr qilib tursanglar, ochilish kerak bo'lgan narsa ochiladi, yopilish kerak bo'lgan narsa yopiladi. Mana bu ukamni nima qilganini ko'rdinglarmi? Bunga yozgan bir dunyo голосовойmi 10 sekundini qo'yib turib o'ziga ochko ishlabdi. Okey. Endi Javohir senga 2-3 ta savol bermoqchiman. Agar men senga hype qilaylik yoki hype qilmoqchiman yoki hype qilyapman degan gaplarni gapirgan bo'lsam, nimaga Instagramingga aynan shu joyini joylashtirmading? Bu savolning javobi meni o'zimga juda ham qiziq. Ikkinchisi, senga adashmasam bir 15 minutlik golos yozganman-da, undan bir 3 minutli golosni 10 sekundini qo'yib beribsan. Ha, xo'p, qo'yibsan. Nimaga golosni oxirigacha qo'ymading? Bu narsa seni podpischiklaringga ham, meni podpischiklarimga ham juda ham qiziq. Yoki golosni oxirigacha qo'yib bersang, sharmanda bo'lib qolishdan qo'rqdingmi? Hamaydi. Eslasang, efir qilgan vaqtimizda sen menga erkak chest haqida понятие bergan eding. Endi sen 3 minutlik golosda 10 sekundini qo'yib ochko ishlamoqchi bo'lganingni to'g'ri tushunaman. Lekin 3-chi savolim shunaqa. Sen ko'chaga chiqasan-da, действительно ko'cha понятиясida, ko'cha движениясida yurgan akaxonlaring bo'lsa, ularga savol berasan. O'zingni erkakman deb hisoblasang. Ikkita mujikning o'rtasidagi gapni tashqariga olib chiqqan insonni kim deyish mumkin deb savol berasan ularga. Biz shevada xotin-kalach, xezalik, krisa deb turib aytilinadi. Menga aynan senlarni shevingda nima deb aytiladi, shu narsani bilib berasan. Xo'p. Keyin eslasang, men senga bir gap aytgan edim. Sen erkakligingni menga yoki xalqqa isbotlash berishing kerak emas. Sen erkakligingni o'zingga va yoningda yashayotgan ayolingga isbotlab berishing kerak deb aytganman, eslaysan? Vot mana men senga imkoniyat beraman. Men senga Javohir hype qilishni xohlasam, men sen bilan kelishib turib hype qilaveraman. Lekin meni hozir hype qilishga vaqtim yo'q deb turib yozgan голосовойimni Instagramingga joylashtirasan
O'zingga ham isbotlaysan bu narsani, ayolingga ham isbotlaysan. Agar bu golosni Instagramingga joylashtirmasang, o'zing uchun bilib ol, sen erkak emassan. Hattoki bu gap so'zlardan agar ayolingni ham xabari bo'ladigan bo'lsa, aytganimdek, betingga gapira olmasa ham ichidan biladi xizalik bilan yashayotganini. Endi sen gaplaringda shantajchi, ugrozchi, shunga o'xshagan gaplarni gapiribsan. Uka, men seni ugroza qilib, shantaj qilmoqchi bo'lsam, seni qayerda yashashingdan tortib, mahallangda senga kim dushman, kim do'st, hattoki kerak bo'lsa uying rasmlarigacha bor. Agar nimadir qilish niyatim bo'lganda edi, shu kungacha o'sha qilib qo'ygan bo'lardim. Keyin senga qilgan videoyimni, senga bergan maslahatimi sen meni sharmanda qilmoqchi bo'lyapti deb tushunmagansan shekilli. Agar seni sharmanda qilish, pozor qilish niyatim bo'lganda edi, seni maktablardan o'pgan buchetga Telegramga ovoz yigib beraman deb turib, какой-то summalarga uxlatib ketganingdan tortib, kerak bo'lsa birinchi ayolingni qayerdan ilashtirib olib, uni uyga ichkiyo bo'lib kirib olib, nimalar qilganinggacha bilaman. Kerak bo'lsa hattoki ikkinchi xotiningni Qashqadaryodan olib, hozir u bilan qanaqa sharoitda yashaganinggacha bilaman. Hatya seni sharmanda qilish uchun menga какой-то informatsiya kerak emas, o'zing Instagramingga joylashtirgan rasm videolaringni prosta obzor qilib beradigan bo'lsam ham, ishon, men seni normalniy pozor qilib qo'yaman. Agar qilaman deganimda shu narsalarni qilardim. Xo'p, endi senga yaxshi gapirib, uka deb sizlab gapirayotgan bo'lsam, buni o'ziga yarasha sababi bor. Birinchisi, sen 2004-yilgi mendan ancha kichkina yosh bola ekansan. Men o'zimdan kichkina bolani qo'qitib, do'q-popsa qilib, sensirab, ugroza qilishdi o'zimga to'g'ri deb bilmayman. Ikkinchisi, yetimligingni bilaman. Otangning seni bakib olishganini bilaman. Yetimni ko'nglini og'ritgandan ko'ra, lutchi odamlarga past nazarda ko'ringanim to'g'riroq deb bilaman. Endi kuniga 2-3 martalab meni kanalimni vizlom qilayotganingni sababini ham bilaman. Atay kichitib, shu menga e'tibor qilsin, shu menga atvet qilsin deb atay qilayotganingni to'g'ri tushunib turibman. Lekin aytganimdek, boshida men senga aytganman, men sen bilan hayb qilishga vaqtim yo'q. Shuning uchun meni orqamdan ko'tarilging kelsa, pожалуйста, meni gapirib, meni rasmlarimni qo'yib, men haqimda gapirib o'tiraver, lekin mendan atvet kutma. Agar yo'q, shunchalik men bilan hayb qilishni xohlab, anaqaging kelayotgan bo'lsa, bir где-то 6 oy, 7 oydan keyin menga aloqaga chiq. Habob ikkovimiz kelishib turib, bir-birimizga atvet qilib, po'lat o'ynab hayb qilaveramiz, okey? Faqat meni hozir vaqtim yo'q, xafa bo'lmaysan.